Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainaga 2 samolyot qurol yetkazib berdi. Assalomu alaykum. Eng so'nggi axborotlar bilan Elparvar News. 13 fevral kuni Amerika Qo'shma Shtatlaridan Ukrainaga o'q-dorilarning yana bir partiyasi yetkazildi. Bu haqda Amerikaning Kiyevdagi elchixonasi xabar berdi. Bugun ertalab 2 samolyot Ukraina mudofasini kuchaytirish uchun Amerikaning tezkor joylashtirish yordami bilan Kiyevga yetib keldi. 200 millionlik yordamning bu qismi o'q-dorilar va granatomyot o'qlaridir, deb xabar bergan elchixona. O'z navbatida Ukraina mudofa vaziri Aleksey Reznikov Facebook'da Kiyevga Amerika Qo'shma Shtatlaridan 1.5 ming tonna harbiy yuk yetkazilganini ma'lum qildi. Ikkita samolyot Amerika Qo'shma Shtatlaridan mudofa yordami, Ukraina qurolli kuchlari uchun 180 tonna o'q-dori hammasi bo'lib, biz umumiy og'irligi deyarli 1.5 ming tonna bo'lgan 17 ta qushni oldik. Do'stlarimiz uxlamaydilar. Degan u. Avvalroq Ukrainaga 15 ta harbiy yuk yuklangan samolyot yetib kelgan. Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonasi ularni ham Ukraina armiyasiga yordam deb atagan. Hammasi bo'lib Washington Kiyevga 45 ta reys orqali harbiy yordam yetkazilishini e'lon qilgan. O'tgan hafta Ukraina bosh vaziri Denis Shminal hukumat yig'ilishida hamkor davlatlar allaqachon Kiyevga 1.5 milliard dollarlik harbiy yordam ko'rsatilganini aytdi. Ukraina atrofidagi vaziyat kun sayin o'zgarib bormoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arb davlatlari Rossiyani bosqinga tayyorlanishda ayblab kelmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Biden shaxsan o'zi Moskva 16 fevral kuni hujum boshlashini aytdi. 30 dan ortiq davlatlar fuqarolaridan Ukrainaga bormaslikni so'ramoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari Kiyevdagi elchixonasi xodimlarini evakuatsiya qilishni boshlagan. O'z navbatida Moskva Ukrainaga bostirib kirishga tayyorgarlik ko'rayotgani haqidagi ayblovlarni rad etmoqda. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Rossiya urush holatida emasligini va Ukraina bilan urush qilish niyatida emasligini aytmoqda. Vazir shuningdek, Amerika Qo'shma Shtatlari va uning ittifoqchilarini Rossiyaga qarshi tashviqot kampaniyasi boshlaganligidan ayblab, bunday harakatlar Kiyevni mamlakat sharqidagi vaziyatni harbiy yo'l bilan hal qilishga undashidan ogohlantirdi. Qo'shma Shtatlar Ukrainaga bosqinning aniq sanasini ayta olmaydi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jeyk Sullivan kecha 13 fevral kuni CNN telekanaliga bergan intervyusida Washington hujum istalgan kun boshlashini kutayotganini aytgan. Biz aniq sanani bashorat qila olmaymiz, degan Sullivan jurnalistning tegishli savollariga javoban. Uning so'zlariga ko'ra, Qo'shma Shtatlar bosqin Rossiyaning Ukrainadagi harbiy amaliyotlarini istalgan vaqtda boshlashi mumkin deb hisoblaydi. U Ukraina atrofida keskinlikning kuchayishini, kelgusi hafta Olimpiada o'yinlari tugashidan oldin sodir bo'lishi mumkinligini ham istisno qilmagan. Bu Olimpiadadan keyin ham sodir bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, ehtimol biz Rossiya diplomatik yo'lni tanlashi mumkin deb o'ylaymiz, deb davom etgan Sullivan. Shu bilan birga Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining yordamchisi harbiy operatsiyalar juda tez orada boshlanishi mumkin deb ta'kidlagan. Chegaradagi kuchlarning to'planishi va harakati shundan darak bermoqda. Oxirgi 10 kun ichida biz kutayotgan narsa bu Rossiya qo'shinlarining Ukraina bilan chegaraga yaqin joyda to'planishi va harakatlanishi, degan Sullivan. Sullivanga ko'ra, NATO ittifoqchilari Amerika Qo'shma Shtatlari razvedkasining Rossiya Ukrainaga qarshi rejalashtirgan bosqinchiligi uchun bahona tayyorlayotgani haqida xulosalarga qo'shiladi. Sullivanning qo'shimcha qilishicha, Amerika Qo'shma Shtatlari bu ma'lumotni Rossiya bu rejalardan voz kechishini kutgan holda tarqatmoqda, chunki ular oshkor qilingan. Dasturimizni kuzatishda davom eting, xabarlarning batafsil ma'lumotlarini sizga yetkazib boramiz. Xayr, salomat bo'ling.